Monga chiq seni. Milisonaga olib boramiz hozir uni. Bormi, bo'ldi, yashamaydi. Moshina. Yaqinlashma menga. Yashasin, yotgani yo'q. Iflos, mana nima bo'yningdagi? Nima jazo? Ekspertizaga olib borib shu. Ya, qo'ying, bo'ldi, siz Qo'lingizga qilib nima qilasiz? Bu bolani olib ketyapman mashinada. Yo'q, hech narsa kerak emas. Nimani gaplashib olasizlar? Men bilan gaplashasanlar endi bundan buyog'iga. Hech kim bilan gaplashmayman. Ber mashinaga trekkerga. Sizlar nariga chiqinglar, ola bola, oboylar paxta. Mendan a'lo ko'rdingmi maymunni? Maymunni ko'rdingmi? Kim bu? Kim nimani tushuntirasan menga? Nimaga xiyonat Bola qilding eshikni menga? tushuntirib olsin. Nimaga menga xiyonat qilding endi? Kechqurun nima deding menga? Dadisi, mana nima? Qanday xiyonat qilman? Mana nima? Ekspertiza chiqadimi shuni? Men Ya, bo'ldi, hech narsasi kerak emas. Chiqadi, Qo'lini ushlama, boringlar, qo'lini. ekspertizaga Ushlama qo'lini. Advokat gap shu. Bizda ayb o'tgan yo'q. Bizda hech qanaqa biror qo'li uchun ham tekkizganimiz yo'q. Advokat gap Mayli mashinaga, ol mashinani. Agar odamga nimadir bo'lsa, biz nima qilamiz? Qo'linglardan kelgancha yordam beringlar, amakilar. Ikkita ukam bilan man nima qilaman, adamga nimadir bo'lib qolsa. Adamni yaxshi ko'raman, adamdan ayrilib qolishni xohlamayman, iltimos yordam beringlar. Monga chiq seni. Milisonaga olib boramiz hozir uni. Bormi, bo'ldi, yashamaydi. Moshina. Yaqinlashma menga. Yashasin, yotgani yo'q. Iflos, mana nima bo'yningdagi? Nima jazo? Ekspertizaga olib borib shu. Ya, qo'ying, bo'ldi, siz qo'lingizga qilib nima qilasiz? Bu bolani olib ketyapman mashinada. Yo'q, hech narsa kerak emas. Nimani gaplashib olasizlar? Men bilan gaplashasanlar endi bundan buyog'iga. Hech kim bilan gaplashmayman. Ber mashinaga trekkerga. Sizlar nariga chiqinglar, ola bola, oboylar paxta. Mendan a'lo ko'rdingmi maymunni? Maymunni ko'rdingmi? Kim bu? Kim nimani tushuntirasan menga? Nimaga xiyonat Bola qilding eshikni menga? tushuntirib olsin. Nimaga menga xiyonat qilding endi? Kechqurun nima deding menga? Dadisi, mana nima? Qanday xiyonat qilman? Mana nima? Ekspertiza chiqadimi shuni? Men Ya, bo'ldi, hech narsasi kerak emas. Chiqadi, Qo'lini ushlama, boringlar, qo'lini. ekspertizaga Ushlama qo'lini. Advokat gap shu. Bizda ayb o'tgan yo'q. Bizda hech qanaqa biror qo'li uchun ham tekkizganimiz yo'q. Advokat gap Mayli mashinaga, ol mashinani. Menga qizi ajalab bu. To'xta, qiz mashina. Sizlarga. Voy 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 voy. Cho'sha mashinada. Yemeli. Yemeli, yemeli. Oling aka videoga. Isming nima sening, Gandon? Ha? Qo'l tegma, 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 tegma. Shu kerakmidi senga? Shu kerakmidi Arofa? Urma, Qo'lda bolamni iflos. Mahmudga xiyonat qilib, meni yomon qilding. Hayotini yomon qilding. Hayotimni barbod qilding iflos. Shu hayotni Seni dunyoda yashatmayman men. Tegma. Sen gandonni Tegma hech kimga. yo'qotib iflos. Biz yutug'imiz shu. Birovga tegmang bo'ldi. Bo'ldi mana.